Assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshlarim. Men Zebinza Ahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman. Siz azizlarimga bugun zamonamizni qandaydir bir vabosiga aylangan qimorbozlik, ludomaniya, igromaniya, geymerlik haqida gaplashmoqchimiz. Bu qo'rquv, vahima degan vahima, qo'rquv, xavotir degan kitobning ichida ham mana shu ludomaniyadagi xavotirlar, ludomaniyaga kirishib ketgandan keyingi qo'rquvlar haqida biroz ma'lumotlar berilgan va nima qilish haqida aytib o'tilgan. Ludomaniya o'sha 90-yillardan buyon rivojlanayotgan bir insonlarni hayotiga kirib kelgan bir juda ham katta bir vabo. Nima degani vabo degani? Tarqaladi degani. Nima degani tarqalsa nima bo'ladi degani? Tarqalsa o'sha odamni siz ruhan, jismonan go'yo yo'qotib qo'yasiz degani. Ya'ni u odam endi jonli hayotda yo'q. U jonsiz hayotda ichida yashayapti. Kim jonsiz hayotda ichiga kiradi? Kim buni ichiga kirib ketadi? Kim telefonni ichiga kirib ketadi? Kim kompyuterni ichiga kirib ketadi? Kim iPodlarni ichiga kirib ketadi? Kim? Real hayot yoqmagan odam. Real hayot yoqmaydi. Noreal hayotga kirib o'zini ko'rsatadi. Nimagadir noreal hayotdagi erishgan yutuqlari, mashinani tez haydashi, avvalo undan keyin qanaqadir bir yengil o'yinlarda yutuqlarga erishishi o'sha insonga ichki endorfin dozasini ato qiladi. Shunaqa emotsiya keladi. Emotsiya olishingiz uchun birov bilan gaplashishingiz kerak. Emotsiya olishingiz uchun 6 soat futbol tepib gol urishingiz kerak. Siz o'zingizni hurmat qilishingiz uchun biron narsaga erishishingiz kerak. O'qishga kirishingiz kerak. Bir hunarmand bo'lsangiz, hunaringizni orqasidan bir qanaqadir natijaga erishingiz kerak. Qo'lingiz pul ko'rishi kerak. O'rtoqlaringiz oldida aytadigan gapingiz bo'lishi kerak. Hech qaysi yo'q. Hech qaysi yo'q. Faqat mashinaning ichida bor. Ichida pul borligini ko'rib qoladi ludomanlar. Ya'ni endi har xil o'yinlarga mubtalo bo'ladi. Bu insonlar o'zini sog'lom deb atashadi. Men sog'lomman. Bilasanmi, kiber sport degan sport bor. Bilasizlarmi o'zi? Ash kiber sportda men chempion bo'laman. Juda katta jaraq-jaraq pullar topaman. Bu o'sha ludomanlarning gapi, igromanlarning gapi, qimorbozlarning gapi. Va ular qancha payt o'yinda o'tirganini bilmay qolishadi. Va ularni miyasi faqat kombinatsiyalar, stavka qo'yishlar, kimni yutib chiqish kerak, azartlar bilan band bo'ladi. O'zini nazorat qilishdan to'xtab qoladi. Nimalarini tikib yordi? Mashinasini yoki qaysidir pulini, hali olmagan oyligini, hali o'zi ham erishmagan narsalarni qo'yib yubor. Qanaqasiga o'zi erishmagan narsani o'yinga qo'yib yuborish mumkin? Qarz olib. Maktabda kassir bo'lib ishlaydi, bankda ishlaydi, qatta ishlaydi. Ana shu joydagi pullarni qanaqa qilib olib, qanaqa qilib ishlatib yuborib joyga qo'ya olmaganini o'zi ham bilmay qoladi. Endi uni miyasiga kelayotgan ana shu xumor, ana shu bu safar yutasan va nihoyat erishasan o'sha katta natijaga. Shu pulni ichida qolib ketasan, osonroq topasan degan ichki ishonch mana shu ludomaniyani yana ham chuqurroq kirishga sababchi bo'ladi. Qanchalik alkogoldan insonlar o'sha kayf olsa, ludomaniya ham avval kayf beradi. Keyin esa oqibatlardan chiqib ketish uchun harakat qilishni boshlaydi. Qarzlar,
o'zini ayblash, eplomaganidan, qanaqa bunaqa holatga tushib qolganidan bir yomon holatga tushish va o'sha paytda bolalarini urib qo'ygani, xotinini bo'g'ib qo'ygani, oynadan televizorni otib yuborgani, qo'shnini mashinasini turtib o'tib ketib qolgani, hammasi o'sha insonga turtki bo'la olmaydi. Va bir kunmas bir kun endi bu insonda asabilik, aytaylik, o'sha narsaga qaram bo'lib qolish bilan birga og'ir depressiya paydo bo'ladi. Og'ir depressiya, ovqat yemaslik, bitta nuqtaga qarab o'tirish, kayfiyat yo'qligi, endi unga farqi yo'q. Pul so'rab kelayotganlar ham farqi yo'q. Avval qochardi, avval nima qilishni bilmasdi. Endi depressiyaning og'ir turiga yetib kelishi mumkin. Nima qilish kerak? Avvalo, o'sha insonni davolash uchun psixiatr ko'rigiga borishingiz kerak. Vaholanki bu odamlar psixiatr ko'rigiga bormaydi. Bormaydi ular. Shuning uchun o'zingiz psixolog bo'lishga, o'zingiz psixoterapevt bo'lishga harakat qilib ko'rasiz boshida. Og'ir holatlarda esa majburiy davo, majburiy o'sha insonni hayotga qaytarish holatlari bo'ladi. Bizi qabulimizga kelgan o'shanaqa insonlar, ha, kelgan. Uyini sotib berganlar, mashinasini sotib berganlar, qo'lida bor imkoniyatini bitta qog'ozga qo'l qo'yib berib yuborganlar, kelishadi. Kelishadi. Boshqa joyga qochib ketganlar, o'sha orqasidan qarzni ber deb yurganlar kelishadi. Bilaman, og'ir dard, og'ir ko'z yosh bular. Lekin shu holatga kirmaslik uchun nima qilish kerak degan savolga javob beramizki, avvalo farzandlaringizni o'ziga bo'lgan ishonch bilan tarbiyalash, o'zidan ruhlanishni, o'zidan motivatsiya olishni, o'zini hurmat qilishni, har bir erishgan yutuqni tagida maqsadi, qarorlari va uni kuchi yotishini sekin-sekin tarbiyalab borishingiz kerak. Bir daniga paydo bo'lib qolgan yechim siz bolangizni yutuqlarini qaysidir yo'llar bilan qilib berishingiz, to'ldirib berishingiz ertaga farzandingizga ludomaniya uchun yo'l ochib berganingiz bilan barobar. Shuning uchun hurmatli ota-onalar, farzandingizga avvalo maqsad qo'yishni o'rgating, o'z fikrini aytishni o'rgating. Og'ir mehnat qilishing kerak. Shunda bu yo'llar qilinmaydi, shunaqa bunaqa bo'lmaysan, kechirasiz. Bu gap noto'g'ri. Bolani qanchalik azoblar ekansiz, u azobdan chiqishi uchun ham mana yengil yo'llarga kiradi. Qachonki farzandga maqsad qo'yishni, maqsaddan rohat olishni va u maqsadi bolani ezishga emas, uni zahlantirishga, uni ichki sifatlarini ochishiga, u o'zidagi o'sha sifatlarni, iqtidorni, talantni ko'rib, "Mamamni bajardim-ku" deyishga, bajarganda esa sizni e'tirofingizga, sizni maqtovingizga, sizni tan olishingizga loyiq ekanligini bilsa, u hech qachon o'yinlarga kirmaydi. Qachonki farzandingizni qila olmaysan, epla olmaysan, o'zi hech kimmassan deng, kimligini ko'rsatib qo'yadi. Faqatgina real hayotda emas, noreal hayotda. Murojaat qiling. Doktorzebinso.uz sahifamizga, YouTube sahifamizga, bizni Telegram hamda Instagram va Facebook sahifalarimizga murojaat qiling va bizni mana shu klinikamizga, psixomet klinikamizga psixoterapevtik yordam uchun kelishingiz mumkin. Bunday bemorlar bilan qanday ishlaymiz? Gipnoz metodi bilan ishlaymiz. Miyadagi o'sha aktiv o'choqlarni, qaramlik o'choqlarini yo'qotish uchun EMDR terapiya metodlari bilan ishlaymiz. Shu insonni depressiyadan chiqarish uchun, uyqusizlikdan chiqarish uchun, uyqu paydo bo'lishi uchun dorilar yozamiz. Antidepressantlar yozishga to'g'ri keladi va farzandingizni yoki yaqiningizni, yoki turmush o'rtog'ingizni, yoki adashgan qo'shningizni to'g'ri yo'lga qaytarish uchun mutaxassisga murojaat qiling. 90lik 944 46 12 raqamiga
murojaat qiling yoki bizni QR kodimizga telefoningizni kamerasini qo'ysangiz sahifalar chiqadi va shu orqali bizni elektron manzillarimizni elektron platformalarimizni topib olishingiz mumkin. Oilangizga tinchlik, farzandlaringizga kamol va kelajagingizga nur tilab qolamiz.